Mashq tortib o'tamiz. Endi bitib ketadigan narsa просто bir kishiga necha qiyinroq bo'ladi. Aytgancha, ukam konditsioner bilan shug'ullanadi. Ishlarini tashab ketdi. Alloh barakasini bersin ishlarini. Ishini tashab ketdi. Sharxon bo'yicha konditsioner xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, yonma-yon hozir qo'yaman. Chempion, bu tajribali. Ko'tar, davay. Andijonda ham bo'lsa qilib berishaveradi bor, xudo xolasa, sheriklari bor-ku. Ikkitani yonbosh-yonboshlab olib kelinglar. Yangi qo'shilgan kukalarimiz bu joy nimaligini bilmay qolishi mumkin. Ana shunga bu molxonaga kurka biznesi uchun mana shunaqa boks qilyapmiz, xudo xolasa. Nasib bo'lsa 70% ishimiz bitta. Ukalarim kelib ko'z tegmasa ancha ishimiz oldiga yurib ketdi. Hozir mo joyi qoldi va eshigi qoldi. Va maytlarga derazachalar qilinadi. Xudo xolasa. Xo'p, nasib bo'lsa endi ertagalikka suv oxiri va yem oxirlarini ham qilib kurka biznesiga juda ham katta qadam tashladik, xudo xolasa. Yaxshi bo'ladigan bo'lsa davom etamiz, yomon bo'lsa ham biroz aytamiz. Maqsadimiz shu molxonadan, shu bo'sh yotgan agorodlardan unumli foydalanish. Bu ham yomon biznesga o'xshamayapti, qilishyapti-yu, biz ham qilamiz, inson qilganda inson qiladi, xudo xolasa. Hamma plus minuslarini odatda tushuntirib boraman. Nasib bo'lsa juda ham katta proyekt boshlaganmiz. Bularni ham bo'lishib boraman. Deyarli bitta, nasib endi ertagacha qolganlarini ham chiroyli qilib bitirib, ertaga yem oxirlarini qilayotgan paytda ham bitta chiroyli obzorini qilib beraman, xudo xolasa. Chop. Общий kruг, maylis. Maylis, sekin to'palan qilmasa, maylis qilamiz. Maylis. To'xta, o'zingni bos. O'ngqani, voy. Xo'p. Hurmatli bolalar, qizlar, naqa kelinglar, to'planamiz. To'planamiz, xolos, maylis qilamiz. Xullas, yeymiz, ichamiz, urushmaymiz. Bir-birimizga sakramaymiz. Mana bu qo'chqar уже sakrab qo'yapti-da. Jengo kelinchi Simbaxon. Bir ikki ketamiz xolos. Hosh, yiqilishim yo'q. Ketdi. Darvozaga yuguramiz. 1 2 1 2 1 2 3 3 ketdi. Ancha katta bo'lib qoldi-da. Echkimizdan, tulimizdan. Qo'chqarga nima bor ekan qo'chqarga? Ketdi. 1 2 3. Ana biza erkak. Filday bo'ldi, ko'z tegmasa, buni sotib, xudo nasib qilsa, hazillashyapman. Hozir emas. Uni qarama. Novoz olamiz. Novoz. La. Attega la. Ana biza. Mujik papa. Qapı ol sotaman deganimga. Men uyga borib ujun qilib kelaman. Davay, sizlar go betdan. Davay, jo'ninglar. Aylanasizlar picha. Ha, chiqish bo'pti. Yemaydi. Tanishib. Shepqan bosqani bos. Ha, kelaver, qo'rqma. Chiqing, davay, mana shaqa chiqsa maza qilishadi bular. Bu 3-ku. Katta keladi. Katta eshikamiz. Har bir oila a'zoga rang yozamiz va ismini yozamiz. Oila a'zoni birlashtiruvchi o'yin deydigan buni. Assalomu alaykum aya. Salomatlik, saatlaringiz qutlug' bo'lsin. Hammalaringizga hayit muborak bo'lsin. Tamam şöyle. Kakras kerakli, eng kerakli narsani oldim mana. Hayit muborak bo'lsin. Menga ayoq sho'da. Meni ham ol. Menga bu kartochka beradi. Menga sariq. Nima bu? Shuncha seni organizerdan ichida hamma narsa. Ko'pimizni aldab qo'yib keladi. Ularga ham berishdimi? Yaxshi. Chayon. Aldina qarang. Smeshga tushganing. Aytga dushi solib yuraveradi. Va Abdulla qarang, nima bu? Yo'qmi seriozli narsa? Oilani birlashtirib turadigan o'yin ekan haqiqatan. Kichkina tuyulishi mumkin. Sovg'ani katta kichigi muhim emas. Asosiysi e'tibor. Hammalaringizga oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik bersin. Keyingi yilga nasib qilsin. Hammalaringizga hayit ayyom muborak bo'lsin. Salomat bo'linglar.